цвече. Чакай, бър шохли. Бър го обхвал, даде. Шохли! Сызышым бұл арзыма генлер самы! Я енді еркек кіші көчеде юрады. Бұны қауақыла бұп тұрады. Шыны білер кәнсіз, нұма кетіп қонеге топшырмадыз. Сен ойлап кепірімсен ма? Өзімі болан болар үйге топшырамам ба? Ха, өзізі болезі, өші етіп қонеге немеге топшырмадыз. Әмі ойынды ек, тұрмышке шықып кетті. Қабыл құламаймын. Шындез ме, қабыл құламаймын. Қабыл құлышке мәжбұрсан. Мәжбұрсан. Мәжбұр бәсмен. Бұнда бас кешен ме, сіз юқалин, кетей. Кетей өші болы білін, көзімге көрінмей. Өніс, әсіні ек, фаджия қылма. Шындей ме? Фаджияны сіз қылгенсіз, құдача сайсы берсін. Көчен ортырып кеген болезі олдым, яп келдіңіз ба? Оланы көңілі оқсейді, оны қатыма! Юқалин, кеті! Неге түшінмейсен? Шындағам ярым жан болсам. Нечі көлігі өмірім қалды білмейм ағы? Мен кетсі олып кетей! Олып кетей! Юқалин! Юқал! Көзімге көрінме! زیرک خوامدیم بولم یا زیرک میامن داده های یخشه که منو بیرگو ترچ خب بیر رحمت منو اترین داده خفه بومدیم اغلم یاق خفه بومد بارا دیگه انجای موزم یاق اگر منگه نمدر بوسه To'g'ri uyga borgin, xo'pmi? Dada, sizga nima bo'ladi? Hech narsa bo'lmaydi, o'tib ketadi. To'g'ri. Hozir uni ham jahli chiqib turibdi. Lekin Munisoning yaxshi ayol. Boshida bir-ikki urushganday bo'ladi. Keyinchalik yaxshi ko'rib qoladi. سوز ات کنی زغلما، مایل بارما. آنو یه دیگه دوکان نکریب سامن. هو آنو بارما؟ آه، اوش یه دن بارب سواب کیجن میگه. کردم. هاست کیلما داده؟ یول دن یه اختیار بابوت کن. آب. Ма, деда? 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 Деда, сізге ма болды, деда? Деда, жан көзіңіз ашы? Деда? Деда, үлтімас! Ордан бері! Деда! Деда, жан, үлтімас, тұрсыз че, деда? Түрі, деда, қорқытмай мені! Деда, түрі, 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 деда! Үлтімас, үлтімас, тұрсыз че! Тамаз, мені қорқытмай! Дәді жан! Дәді, яғыз яшы болады, Тамаз! Дәді, өзім докторға барамын, дәді! Дәді, мәйлі өшіг үйге бармеймін, Тамаз докторға барайлик! Дәді, Тамаз! Яғыз яшы болады! Дәді, Тамаз! Дәді!
Nega men tashlab ketdingiz dedi. Birozni nima qilaman? Dedi. Dedi, dedi, dedi. Nega men tashlab ketdingiz dedi. Ket. Qaytib kelma, tushundingmi? Ket. Dedam olamdan o'tib qoldilar. Nima? Nimalar deyapsan? Qachon? Qachon deyapman? Nima? Nima deyapsan? Yo'q. Otayın rahmetiga olib joyi jannatda bo'lsin. Qabrlari nurga to'lsin. Sizlar omon bo'lib, sog'-salomat yurib, ko'p yillar tinch xotirjam yuringlar. Bismillahir rahmonir rahim. Aka, yuring, oyim chaqiryaptilar. Qorning sochgandir, ovqat yeb oling. Singlim, sen meni xafa bo'lma. Lekin hozir yolmayman. Odamlar duo qilgani kelishadi. Ularni kutib olish kerak. Hech kim yo'q-ku? Tez chiqasiz, yuring. Yo'q, ular hozir kelib qolishlari mumkin. Odamlarni kuttirib qo'ya olmayman. Sen ham mendan xafa bo'lma. Sen kiraverga, men seni orqangdan kiraman. Mayli, unda kutaman. Xo'p, tez kiring. Xo'p. Shum qadam. Sen erimni o'ldirding. Kundoshimni balosi. Sen erimni xiyonatini eslatib turasan. O'g'ilni bermaganim aloqibdi-da. Ozgina sabr qilsa, o'g'il ko'rar ekanmiz-ku. Bir uni oldiga yugurib borish shartmidi? Yetimcha. Yuqol. Akajon. Oyi. Hali ko'ras. Sizlarni himoyachilar bo'laman. Jotbek. Har bir oilaga erkak kishi kerak-ku. Ha.
Mayli, xo'p qol. Xo'p. Xiyonatni eslatib tursang ham qola qol. Singlingga akalik qilasan. Ha. Senga ham aka kerak, to'g'rimi qizim? Ha. Endi bir-biringga mehribon bo'lasan. Nilfar nima bo'ldi? Dadam o'lib qoldilar. Xafa bo'lma, ular qaytib keladilar. Mayli, yig'lama. Men dadam senga ham dada bo'ladi. Mana ko'rasan, ular hal qaytib keladilar. Endi o'ynagan chiqmaysanmi? Yo'q, chiqmayman. Bu dunyoda kimim bor? Sizdan bo'lak jon singlim. Ko'zlarimda bo'lsa, mana men akaman. Men akam. Dunyodagi hamma qizlar meni singlim bo'ladi. Xo'pmi? Bo'pti, birga o'ynaylar, singlim. Xo'p. Laylak. Ojon, birinchi maoshimga xarajat qilib kelyapman. Bir duo qilib qo'ying. Peshonasida bor ekanda. Nima ham qilardik? Siz xavotir olmang, singlim. O'zim sizlardan xabar olib turaman. Do'stimi bollari, meni ham bollarim. Rahmat. Rosa harakat qildim. Kela olmadim. Kech eshitibman. Bechora tez-tez og'irlashib qolayotgandi. Og'ir ishlarga qiynalardi. Yo'qligiga ko'nika olmayapman-da. Nima ham qilardik? Biz ham ko'nikyapmiz. Ha, aytgancha. Oxirgi kunlar do'stim bilan rasmga tushgandik. Ha. Sen uchun ham chiqardim degandi. Ha, to'g'ri. Agar iloji bo'lsa bittasini menga bersangiz. Xo'p. Lekin ichkari dedi. Hozir ham chiqib beraman. Hozir. Yaxshi bo'lardi. Munisa, yomon narsalar sanda jonim. Rasm. Yo'q, kel. Nima qilyapsiz, Zim aka? To'rting qo'lingizni Zim aka. Do'stingizni ruhan chirqiraydi, Zim aka. Rasm tushib bor. Yo'q, bo'tanam asal. Voy jonim. Munisa, yo'q qilsaychi. Sekin jonim. Yo'qlarni qanchadan beri kutib olasan. Yo'q qilsaychi, sekin. Sekin. Ammo jon qarasan. Sekin. To'rting qo'lingizni. Yo'q. Hozir. Yo'q. Jim bo'l. Hozir. Voy jon. Yo'q. Oyimga qo'l tegizishga hech kim haqqi yo'q. Oyjon. Oyjon. Kirsiz chiqmadimi? O'g'lim. Nima qilib qo'yding? Thank you.
sen özün gözlərimin qarağı sen özün misalın dərdim dərdi bedava mən yürəyimin dərmanı sen özün gözlərimin qarağı sen özün misalın dərdim dərdi bedava mən yüzü halme, lebe balme, bir karışta aklım aldı. Kipriği keman, bu halim yaman, aman aman. Yüzü halme, lebe balme, bir karışta aklım aldı. Kipriği keman, bu halim yaman, aman aman. یا کی خیال دگی ملک من سال دردم درد بی دوامم اونگه بلگل طلب ماسمان هر بر سوز دردم گه درمان سال دردم درد بی دوامم هی یوز خالمه Aklım aldı Kipriği keman Bu halim yaman Aman aman Yüzü halme Lebe balme Bir karışta Aklım aldı Kipriği keman Bu halim yaman Aman aman Xullas hozir men sizlarga bitta yangilik aytaman. Yaqinda to'y emas. Lekin buni hali hech kim aytmadi. Rahmat. Qayerda bo'lyapti to'yinglar? To'yxonani hozircha sir saqlab turaman, aytmayman. Aytsam borib, unisi bo'lmaydi, bunisi bo'lmaydi. Yo'q, yo'q, yo'q. Xo'p, aytsam nima olib kelasiz? Aytasizlar. Aytsam nima olib kelasiz? Voy, unaqa demang, dugonalarim xafa bo'ladi. Siz og'aynalaringiz nima olib kelishadi? Bo'sh olib keladi, yo olib keladi. Menga dugonalarim sovg'a olib kelishadi. Xotiramga olib kelishadi bular ham. Xo'p. Ha, men ham sizlarga to'yini bergandim. Ha. Qancha bergansan? Bu sir, xo'p. Mayli, xo'p. Voy qizlar, somsanikida chiqdi. Hozir kelaman. Qo'shni pishiryaptimi deyman-da? Yo'q, men pishirdim. Yo'q, qo'shni pishirayotgan bo'lsa kerak-ku. Hozir kelaman. Seni somsalaring shirin chiqadi deb umid qilib o'tirganimizda. Qo'shninikidan chiqayotgan bo'lmasin, yana. Boringki. Bolaqa. Aka. Akajon. Aka. Akajon, keldingizmi? Ey, akam keldilar, akam. Qizlar, Ali aka, men akam bo'ladilar. Akajon, keling, kiring. Akajon, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Yaxshimisiz. Keling, keling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? O'tiring, akajon, yaxshimisiz? Bering. Bunday kunlaringizni tabriklayman. Akajon, shartmas edi. Akajon, siz chiqqaningiz menga katta sovg'a. Akajon, yaxshimisiz? Tinchmisiz? Siz yaxshimisiz. Ko'rishmadiga yaxshimisiz? Uzr, tanishmadiga siz bilan. Eshitganman lekin, siz haqingizda eshitganman. Nilufar gapir bergan. Aytganingizni kutib olardik. Ha, akajon, nimaga aytmadingiz? Ovora bo'lmanglar dedim. Ovorasi bor ekan. Bekor o'tiribmiz, mana. Yana bir bor tabrik. Tug'ilgan kunimga kelganingiz juda ham katta sovg'a bo'ldi, akajon. Oling. Aka, xullas, gap qisqasi biz singlingiz bilan ko'ngil qo'yganmiz bir-birimizga. Anchadan bir gaplashamiz. Yaxshi niyat bilan to'y qilishni rejasini tuzib qo'ygandik. Yaxshi siz ham kelib qoldingiz mana. Nima deysiz? Endi 2 yosh ko'ngil qo'ygan ekansizlar. Men nima ham derdim. Faqat baxt tilayman. Rahmat. Rahmat aka, xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Keyin men bu uy-joy masalasini ham bir o'ylashib ko'rgandik biz. Mana bu uyni sotsak aka. Keyin meni 1-2 so'm jamg'arib qo'ygan pulim bor. O'sha pullarni qo'shib bir yaxshiroq, durustroq uy olsak degandim. Siz bemalol biznikida yashayverasiz. Xohlagan paytingiz uyimiz eshigi ochiq. To o'zingiz o'nglab olguningizcha.
Agar bizdan yordam kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol men yordam qilishim mumkin sizga. Uyni xaridorlar kelib ko'rib ketishgan. Agar xo'p desangiz, ertadan narsalarni yig'ishtira berardik. Singlim baxti uchun hamma narsaga tayyorman. Bitta uy ekan-ku. 10 uy bo'lsa 10 uy sotishga tayyorman. Yo'q, o'rniga uy olamiz aka. Siz xotir olmang. Bir chiroyli yashili degandim. Siz ham biz bilan yashaysiz albatta. Aka, hali siz bilan yaqindan tanisha olmadigan qizlar bor edi. Siz bilan tanishganimdan xursandman. Men ham. Xudo xolasa singlingiz baxtli qilaman. Gap so'zlaringizdan, ko'rinishingizdan tarbiyali, imonli insonga o'xshayapsiz. Rahmat. Xudo xolasa singlingizni albatta baxtli qilasiz. Men borib uydagilarni xursand qilay. Yangilikni aytsam onam ham xursand bo'lib qoladilar. Yaxshi unda. Gaplashamiz. Birga. Men singlimni o'z onamdek ko'raman. Hattoki uni ko'zlariga qara olmayman. Haligacha singlimni sensira olmayman. Sizlarga gapiraman. Sizdan iltimos. Onamni xafa qilmang. Hamma narsangizni qilib beraman. Hamma narsangizga yordam beraman. Xavotir olmang. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Erkacha gapi? Mayli aka. Assalomu alaykum. Abdullayev Najot senmisan? Ha. Biz bilan yur. Hozir oyim bilan xayrlashib oling. Kimsizlar? Biz militsiyadamiz. Bolamni qayoqqa olib ketyapsizlar? Bolangiz odam o'ldirgan. Uni aybi yo'q. Oyi, men albatta qaytaman. Aka, akamni olib ketmanglar. Agar meni desiz iltimos. Umr yo'ldoshingizni rozi qiling. Ketarsinglar. Qayg'ular siz yig'lama. Yetarsinglar. Onam mehribonimsiz, bu ko'z
ko'zlarni yoshlatmang, onamdan yodgorim siz, jon singlim. Siz yig'lamang, yetar singlim, yetar singlim, siz yig'lamang, ketar singlim, ketar singlim, qayg'ular siz yig'lamang, yetar singlim, yetar singlim, siz yig'lamang, ketar singlim. Vaqtni o'tishini qarang aka. Kechagina bo'ydoq edik. Mana chillani ham chiqardik. Bugun esa oilam bor, oilam. Umrni o'tishini qarang. Juda tez o'tyapti-a, qaynakajon. Gapirma. Juda ham tez o'tyapti. Shuni aytaman-da, bekorchidan xudo bezor deyishadi. Shu bekorchilikdan mabodo zerikib qolmadingizmi? Labbi. Alo. Ali aka. Nima? Yomon gapiryapmanmi? Buni shuni foydasiga gapiryapman-ku axir. Ertaga bu ham uylanadi. Ish qilib, farosat yetib, uyimizga kelin shurmasa kerak. Undan ko'ra ovqatingni tezroq pishirib olib kel. Oling, oling. Oshmasan. Lekin-chi, bir gap aytayman. Ishtahangizga qo'yilman. Tomog'ingizdan qanaqa o'tyapti ovqat? Xavotir olmang, kuyo bola. Sizga ortiqcha yuk bo'lmayman. Ayo-yo, oling. Katta-katta. Oling. Lekin menga qiziqdi. Qamoqxonada ham u bu narsa o'rgatishganmi? O'rgatishgan. Ko'p narsalarni o'rgatishgan. Allohu akbar. Tushunmadim. Nima? Endi men buni zardasiga ham chidashim kerakmi? Nega menga jahl qiladi buni? O'zi bu uyda kim xo'jayin? Menmi yo akaymi? Aka, iltimos. Najot! O, Najot! Menga qara. Ha, tinchlim. U, beli ora pul topishni bilmaysan. Lekin osongina cho'mtagimdan pul o'maryapsan-a? Qamoqxonada o'rganganlari shumidi seni? Pulim qani? Uka, men sizni tushunmayapman, tinchlikmi? O, menga qara, men seni uka emasman, tushundingmi? Men seni kuyoving bo'laman. Pullarim qani? Qani pulim? Xabarim yo'q. Qanaqa pul? Tanimayapsan-amma. Sen o'g'irlagan pul qanaqa pul bo'ladi? Kechagi chiqaruv xonamda edi. Yo'q, siz adashyapsiz. Pullaringizni umuman ko'rganim yo'q. Men qara. Nima? Tonyapsanmi? O'zi bekorga aytishmagan ekan. Yetim qo'zi asrasang og'zi-burning qon bo'ladi, bekorga aytishmagan ekan. Nima bo'ldi? Nimaga urishyapsizlar? Buni akajoningdan so'ra. Qamoqda o'rganganlarni uyda qilyapti. Pullarni o'g'irlabdi. Qanaqasiga o'g'irlaydilar? O'ylab biroq gapiring, oshirib yubordingiz. Uzr xotinjon. Agar bilmasdan akajoningni dilni og'ritib qo'ygan bo'lsam, uzr. Men ishlab pul topaman. Ha, qiynalib. Belim og'rib pul topaman. Bu kishi uyda o'tirib, ishxo'rga ish. Ha, bo'ldi. Oshxo'rga osh ekanda. Bilsalaring bugun meni xursandchilik kunim edi.
Bugün benim lavazımım ko'tariladigan kunidir. Ertalabdan kayfiyatimni ko'targaning uchun. Rahmat senga. Bo'ldi. Yaxshi o'tirlaring. Akajon, ulardan xafa bo'lmang. Singlim. Men kuyovimdan xafa emasman. Meni dunyoga keltirib tashlab ketgan onajonimdan xafaman. Dadamga tashlab ketganlardan xafaman. Dadam esa meni bu dunyoga tashlab ketganlardan xafaman. Sizga tashnom bo'lganimdan o'zimdan o'zim xafaman. Kim nima desa desin, siz yaxshi insonsiz. Singlim. Faqat siz qilmay, xafa bo'lmay. Siz baxtingiz uchun hamma narsaga tayyorman. Lekin bugun albatta ish topaman. Siz baxtli bo'lsangiz bo'ldi. Ali, qalaysan? Yaxshimisan? Sen kutgan kunlar keldi mana. Sen ham qizi bo'lasan-da. Sabr qilsang bo'ladi senda ham bunaqa kunlar. Xudo xolasa. Avvaldan tabriklayman. Ozgina qattiq qo'lsiz. Naylo chidashga majburmiz. Ali aka, bu sevaringiz. Xohlagan odamga kredit beradi. Keyin tiyinigacha qaytarib oladi. Jaunchali emas, oshirorma. Ish qilib hammalarga ish qilish qanaqaligini o'rgata olsam bo'ldi-da. Yangi kuyov bo'ldiga yangi lavozim. Mana buni baxt desa bo'ladi. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling boshlaq. Assalomu alaykum. Ha. Hammaning kayfiyati yaxshimi? Yaxshi, yaxshi. Xullas kalom ish-ku. Gapni qisqa qilamiz. Barchangizga ma'lumki, bir haftadan buyon kredit bo'limining boshlig'i lavozimi bo'sh turibdi. Biz shu vaqt ichida 3-4 nomzodni ko'rib chiqdik. Yaxshilab o'rganib chiqdik. Va bir xulosaga keldik. Bugundan e'tiboran kredit bo'limining boshlig'i yosh, navqiron, ishchan va halol yigit Jasur Shuhratovich Komilov. Bu qanaqasi bo'ldi? Bunaqa bo'lishini kutmagan. Tabriklaymiz. Jasur Shuhratovichning qadami qutlug' kelsin. Ishlaringizga omad tilaymiz. Tabriklaymiz. Hamma ishga. Ali, to'xta. Ali, meni xabarim yo'q edi o'rtoq shunasidan. Ishonasanmi, seni tabriklayman deb sovg'a ham olgandim. Boshlig'ingga olib kirib berasan o'sha sovg'ani. Sen tushunmadim. Meni kim deb o'ylayapsan, o'rtoq? Bo'ldi, yetar. Bor o'sha boshlig'ingni oldiga. Ali, to'xta, eshitgin meni. Mana, bo'la qolinglar. Ha, hozir. Sement kam emasmi? Yo'q. Ey, aytgancha, ahror ishga keldimi? Ha, keldi. Yurgan, dur, qizlar bilan telefonda gaplash. Ali, sen noyob xodimsan. Seni yaqinda qamoqdan chiqqan qaynakang bor ekan, ha? Nima? Qaynakam qamalgan bo'lsa, menga aloqasi nima? Meni oilam a'zosi emas-ku, birinchidan.
Keyin bu narsalar olib tashlangan-ku hozir. To'g'ri. Lekin bu xususiy bank. Aksiyadorlarimiz bor. Bizni nazorat qiladigan odamlar bor. Undan tashqari seni pulga haddan tashqari qiziqishing bizni shubhalantirdi. Kim pulni yomon ko'rar ekan? Ishla. O'zingni ko'rsat. Hammasini amalda isbotla. Shu joy seniki. Yaxshi. Ishlaymiz. Bor, ishini bitir. Senga ruxsat. Bo'ldi. Olam seniki bo'lsin. Xotinjon. Ali aka, sizga nima bo'ldi? Ichib keldingizmi? Ha, ichdim. Ha, vaqtda. Bunaqa odatingiz yo'q edi-ku. Endi bor. Otam, senga bir gap aytaymi? Sen uylanib, baloga qoldim. Bu nima deganingiz? Hech narsa. Akang bor-ku, ana kuchi ko'p akang. Akamni tinch qo'ying. Men taqdirim o'sha akangni qo'lda ekan, tushundingmi? Akang tufayli meni bugun lavozimimni ko'tarmadi. Mana bugun hali ham ishchiman. Sen aka, shuncha o'qiganim, tinim bilmay ishlaganimni bir chaqaga chiqardi. Akamni tinch qo'ying. Ye. Eng keling, siz haqingizda gapirib turdim. Assalomu alaykum. Ye. Hali ham qorni g'amida yuribsizmi? Zo'r akam bordi. Men qarang, bu qorin to'yadi, lekin mana bu uy pulini kim to'laydi? Ali aka. Nima? Yomon gapirdimmi? Akangi baribir hech kim yo'q, ko'chada ham yotib ketaveradi, ha? Akajon, biror nima deya olasizmi, ha? Men qarang, bu bozorli ertalab mendan olgan pulingizga qilib kelyapsiz-da, ha? Ali aka, bo'ldi, qiling. Sen aralashmay turgin. Lekin meni pulimga ko'proq narsa berardi. Shundan ham tejading, tejadingizmi? Qani bering, qani. Yeysanmi eshik olmadan? Yo'q, yemayman. Yeyman. Na olindi? Nima qilganingiz bu? Yemaysanmi? Mana. O'zing bilasan. Voy. Bizga berasizmi? Nima? Nima? Ali aka, bas qiling. Ali aka, uyga kiring, bo'ldi, qiling iltimos. Aka, bering, o'zini yig'ishtirib olaman. Yig'ishtirib olaring. Aka, ichganda aql ketadi, bilasiz-u. Lekin ularni hammasini peshona terimga olib kelgandim. Kuyo bola yaxshi chiqmadi. Bir kun indamayman. Ikki kun indamayman. Bir kun kelib. Oxiri men ham portlayman, singlim. Aka, bilasiz, u ichgandan keyin aqldan ozadi. Ha, mayli, oling. Aka, yuring. Mayli, yuring. Keling aka.
İyi, salam. Siz mi gene makyası? Ne miydi? Najot musunuz? Ha, Najot mu? Doğrusunu aitsam, isminiz galet iken. Ne makimudur kutkaras mı? Najotsuz? O'zingiz kim bo'lasiz? Ali akamni singillariman. Kecha kelganimda xonangizda deyishdi, uxlab yotgan ekansiz. Juda ham xursandman siz bilan tanishganimdan. Qamalib chiqqan bo'lsam, yoqimtoy bola ekansiz. Oshxonaga kiring, choy ichamiz. Salyut. Yaxshimisiz Husnora, yaxshi dam oldingizmi? Rahmat, Kenaya. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Kundan kunga ochilib ketyapsiz. Yo'g'e, rahmat. Kenaya. Akes, shunaqa kam gapmilar? Akam shunaqa, jiddiy odamlar. Yoshliklarida sal shoq bo'lganlar, lekin bilmadim, hozir jiddiy bo'lib qolganlar. Ye, xormaylar, xormaylar. Ye, yeyvering, yeyvering. Yoqimli ishtaha. Assalomu alaykum. Yaxshi dam olasizmi, aka? Keldim. O'tiring, aka. Oling choydan. Qalay o'zing yaxshi dam oldingmi? Ha. Lekinchi, ishtahingiz zo'r. Oling. Qanday baxtli oilamizni o'tirishimizni qaranglar. Sen bormisan ish qilib? Borman. Akam bor deb eslamaysan ham, kelmaysan ham yo'qlab. Mana keldim-u. Siz ham sening bor deb bormaysiz ham. Endi sog'intiray deyman-da. Boshqalarning akasiga o'xshab, joningga tegib ketmay deyman. Bo'sh vaqtim yo'q-da endi. Bekorchi emasmiz-u boshqalarga o'xshab. Agar bekorchi bo'lsam, borib turardim, lekin har kuni emas. Voy, o'zim akami. A, yo'l bo'lsin. Aka. Ishgami? Kenaga. Akes. Nima yo'naqa g'alati? Ahamiyat berma, o'zgaradi. Mayli, men turdim. Borib cho'milaman. Keyin dugonam bilan ko'rishaman. Pul mul kerak bo'lsa, yordam kerak bo'lsa so'ra. Yo'q, yo'q, rahmat. Pulim bor, tugasa so'rayman. Bo'pti. Akajoning hali ham jahldan tushmadimi deyman. Hamma narsaning chegarasi bor. Ularni tinch qo'ying. Hop. Xotin xafa bo'lma, harakat qilaman. Ol. To'ydim. Nima qilyapsiz bu yerda? Sizni gapirtirgani keldim. Namuncha boshqachasiz? Mushaklaringiz. O'zingizni kim? Qo'lingni ol, tekizma menga. Adashding. Boshqasini borib gapirtirasan. Yassiz. Beting qursin seni. A? Meningcha uyatni ham ko'lingga qo'shib kesib tashlagansan-u, ha? Ha? Uyalayapsizmi? Yo'q, uyalayotganim yo'q. Sendagilarni ko'rsam uyalmayman. G'azabim qaynaydi. Rahmim keladi. Ahvolingni qara. Nima? Rahming kelmasin. Bilasanmi, men orqamdan kimlar yugurmaydi? Sen kimsan o'zi, daydi? Yuzingga qaraganmisan? Men qara, o'zingni bostir, yo'qol ko'zim ko'rinma. Nimasi qilib qo'yma hozir. Ha, hali shunaqami? Bor, bor, bor. Ket, iltimos, meni mashinaga qo'y. Senga shu kerakmi? Tomosha qil. Voy, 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 menga qara. Ey, menga qara, he. Menga qara, he, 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 he. Aka! Qari. Aka! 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 Nima bo'ldi? Ana bola xonasiga chaqirib tashlandi menga. Uni beraman, buni beraman deb yo'q shu oldi aka. Kim? Mana shu keldi oyim akasi. Doktor.
qilding? Nima qilding? Shunchalar narsa qilib olasan mi? Nega senimga ko'z olaytirding? Noto'g'ri shunasilar. Nima narsa? U menga qara. Nima narsa bo'lgani yo'q. Uning haqida gapirib bergandi. Uning seni tug'ib, boshqasiga tegib ketgan ekan, tushundingmi? Menga qara. Bosh qo'lingni. Onamga tildik qizma. O'zim o'g'li qilding, indamadim. Benomus qilding, indamadim. Lekin ota-onam haqida umuman gapirma. Tushundingmi? Qo'lingni ot. Nima qilasan gapirsin? Qachongacha singlingni ortidan kun ko'rasan, tashlandi? Yotasan, turasan. Samiga tegma meni. Ular to'g'ri aytibdilar. Siz noqorsiz, noqorsiz, chunki noqorsiz, noqorsiz. Yo'qol, ket. Menga qara, qani odamsan. Hayotda maqsading nima? Yotasan, turasan, uxlaysan. Hayotga yorqinroq qara. Chiq ko'chaga, ko'zingni och, ko'cha yorug'. Meni uyimda boshqa qadamingni ko'rmay, tushundingmi? Yo'qol, qaytib ko'rmay qorangni. Sen kelding, hayotimdan ruhshunolik ko'tarildi. Yo'qol! Yo'qol bu yerdan, tushundingmi? Ket! Yo'qol! Qamoqdan chiqmam, aqlingizni yig'mamagansiz. Aslida nima shunaqa gap borligidan, yo'qol, ket! Yo'qoling bu yerdan! Yo'qoling bu yerdan! Yo'qol, tushunyapsiz. Selim, ishonmang. Bunaqa narsa bo'lgani-yu. Yo'qol, ket! Yo'qol! Onamni o'ldirding. Otamni o'ldirding. Siz qotilsiz, shunqadam. Oilamni buzdingiz, tushundingizmi? Shunqadam, yo'qoling bu yerdan. To'g'ri aytasiz. Men shunqadam. Men bilmaydim. Men o'zi hayotga kelganim o'zi xato. Mayli. Uyizga sig'madim. Bu dunyoga sig'armadim. Mayli. Borlig'im hammasi sizniki bo'lsin. Siz baxtli bo'lsangiz bo'ldi, singlim. Lekin ishdan uzmang, maylimi? Yo'q. Yo'q, hech qanaqa ishda yo'q, tushundingizmi? Endi umuman yo'q, hech qanaqa ishda. Qani do'stlik ishlarini ham unuting. Ketdim. Bu yerdan, yo'qol, yo'qol. Yo'qol. Mayli. Yo'qoling bu yerdan. Men ketdim. Qorayni ko'rmay. Lekin siz baxtli bo'lsangiz bo'ldi. Qaytib qorayni ko'rmay uyimda. Yaxshi qoling. Singlim. Men qara, nega haydading? Nega haydading? Bir kun baribir haydab yuborardingiz. Bechorani har tergaganingizda yuragimga nimadir sanchayotgandek bo'ladi. Endi u kelmaydi. Bemalol nafas olib yuraverasiz. Tushundingizmi? Qayerda? Qayerdan ham kelding hayotimga? Miraz! Iflos! Thank you.
6 oy bo'ldi degin. Bir pasta 6 oy o'tib ketdi o'rta. Lekin to'g'risi borib 2 marta ko'rib keldim. Borib daraxt orqasidan kuzatsam, hovli ko'chalarni supurayotgan ekanlar. Salgina to'lishgan. Rosa baxtli menimcha, ilohim baxtli bo'lsinlar. Menimcha homilador bo'lsalar kerak o'rta. Kuzatib tursam qorinlari ham chiqib qolgan. Rostdanmi? Ye, ye, tog'a, tog'a. Tabriklaymiz, tabriklaymiz. Rahmat o'rta. Rahmat. Chiyalli bo'lar ekanmiz, xudo xolasa. Rahmat. Bizga ham nasib qilsin o'rta. Iloy, iloy. Unda nima qilish kerak buni? Yuvish kerak menimcha. Qanaqa qilib yuvish kerak? Chaqaloqni borib. Ha, endi borib chaqaloqni cho'miltirmasang kerak. Majoziy ma'noda aytayapman o'rta. Ha, yuvish deganda endi biror bir joyga borib, ha? Nima deding? A senga qolsa kuni bo'yi ishlaysan, kechqurun kitob o'qiysan. Demak, bitta joyga boramiz. Qayerga? Borganda ko'rasan. U yerga kirishing bilan ko'zing quvnaydi. Eng muhimi qorning to'yadi. Qo'ysang. Hamma yerga qarasang, hamma o'ynayapti. Go'zallik, musiqa. Men u joyni sokin go'sha deb atayman. Sen bola meni buzyapsan. Qo'y o'rta, men bormayman. Ayo, do'stim, unaqa emas. Hammasi zo'r bo'ladi. Bir o'tirib, bir yuragini ham chigalini yozish kerak-ku. Demak, nima qildik? Boramizmi? Boramiz. Boramiz, boramiz. Faqat bitta muammo o'rta. Shu kiyimlarimni. Bilasan-ku, sharoitim o'rta. Sal og'irroq. Senga achinaman, bilasanmi? Nega degan? Nega? Shuncha kitob o'qiysan-ku, mana u kallang ishlamaydi. A menda bor-ku. Sig'armikan? Amallaymiz. Faqat shu desang bitta muammo bor-da. Qanaqa muammo? Bilasan, uyga borgandan keyin meni singlim bor, bilasan. Meni mehribonim, qirolicham. Mabodo, endi mabodo. Aka, qayerga ketyapsizlar deb qolishi mumkin. Mabodo, deyman-de. Shunda aytmay qo'yaver. Ha? Yo'q, yo'q, o'rta, qo'limdan kelmaydi. Bilasan-ku, men aldim. Ha, endi unaq qilmagin, do'stim. Yaxshilik uchun u. Bir o'tirsak o'tirimizda. Maylimi do'stim? O'ylab ko'ramiz. Ey gap yo'q. Do'stim, uyoqlar yaxshi joylar. Borganda o'zing ko'rasan. Lekin aniq aytmaysan-a? Yo'q, yo'q, aytmayman. Endi singlim, bilasan. Sizni deb tamom bo'lyapman u, Xusnora. Meni deb ko'pchilik tamom bo'lgan. Sizga dunyoni sovg'a qilaman. Men sizni bir joyga boraman hozir. Qo'ydi qana joy. O'sha o'tirgan joyda muzlab qoldi-yu. Qalaysizlar, kayfiyatingizni muomalasiz zo'r. Yaxshimi? Qah ketyapsan. Yo'q, kirmayman o'rta. Mani uyaltirmagin, do'stim. Hozir borib o'tiramiz. Qalay, yaxshimisan, tuzimisan? Ha, o'zing qalaysan. Jam yurgin bo'ldi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Qalay, yaxshimisan? Ha, yaxshiman. Menga qara. O'zingni bo'sh qo'ygin. Men buni qis qilaverasan. Qayerga olib kelding, o'rta? Kel, men bu yoqqa o'tir. Qalay, yaxshimisan, tuzimisan? Qalaysan? Qani bizaga bir qaro olchi. Yaxshimisiz? Do'stim, sen mana shu yerda turib turing. Hozir men kelaman. Nima ichasiz? Vey, men keldim. Qo'lingni. Qo'ch, qo'ch. Qo'lingni. Yaqin kel.
Ömer qara. Gapim eşit. Kimsa? Gapir kimsa? O'zing kimsan? Yonimda turgan qiz meni singlim bo'ladi, tushundingmi? Hech qanaqa akasi yo'q, buni yaxshi taniyman. Men qara. O, dunyodagi hamma qizlar meni singlarim bo'ladi, tushundingmi? Tushundingmi? Men qara, sen ham singling bormi? Bor. Ertaga qizing ham bo'lar-a, qizing ham bo'lar-a? Bo'ladi. Sen ham qizingni shunaqa o'tirsa nima qilgan bo'lardi? Men o'ldirardim uni. Men nima qilishim kerak? Ayt. Gapir, men nima qilishim kerak? Ayt. Senga o'xshagan puli ko'payib qutirib ketganlar. Shunaqa jajji-jajji singlarimizni nomus g'utayapti, tushundingmi? Boshqa qaytib qorayingni ko'rmay, keyin safar ayib o'tirmayman, tushundingmi? Tushundim. Tushundingmi? Yo'qol ko'zimdan. Yo'qol. Yo'qol. Seni boshqa singlim oldida ko'rmay. Sen kim eding? Ketdik uyga. Ha. Senmisan? Zo'r ekansan. Najot ko'rim. Meni singlimni oilasiga dostirishga hech kimning haqqi yo'q, hatto seni ham. Qayerdan kelib qolding? Do'sting bormi? Ha, bor. Ismi nima? Hasan. Hasan? Hasanga ishonma. Nimaga unaqa qilyapsan? Tinchlikmi? Hasan bo'lmaydi, Husanga ishon. O'rta, mana shunaqa gaplar. Do'stim tashlab ketib qoldi. Zo'rg'a olib keldim o'zi. Ey, mayli. Ha, mayli. Uf. Ishlaring yaxshimi? Yaxshi, bo'ladi, rahmat. Unda yaxshi, zo'r. Tashab ketdi. Qaragin. Meni singlimni oilasiga dostirishga hech kimning haqqi yo'q. Sen ham qizingni shunaqa o'tirsa nima qilgan bo'lardi? Meni o'ldirardim. Nima qilishim kerak? Ay! Gapir. Men nima qilishim kerak? Dunyodagi hamma qizlar men singlarim bo'ladi, tushundingmi? Assalomu alaykum aka. Otash, yaxshimisan? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ha? Otash. Har doimgi odamga olib borasan-da. Mana shuni berasan. Xo'p aka. Mabodo meni so'rab qolsa, tanimayman deysan. E, sizni so'ramaydi ham. Bezrayib pulni oladi-yu, saniydi, bo'ldi. Boshqa indamaydi ham. Insof bersin, mayli. Otash, men senga o'zim qo'ng'iroq qilaman, xo'p? Xo'p aka. Mayli unda. Ertaga yana shu vaqtda kelayman aka? Yo, o'zim qo'ng'iroq qilaman. Xo'p aka. Bo'pti. Boshqa xizmatlar yo'qmi? Mayli aka, sog' bo'ling. Xo'p. Mayli. Singlim baxtli bo'lsa bo'ldi. Singlim. Xo'p. Anu, xumparni ko'rmadingmi? Yo'q, ko'rmadim. Qayerda yuribsiz o'z kechadan beri? Menmi? Endi bilasan-ku. Odamlarga yaxshilik qilmasam tura olmayman. Bir yaxshilik qildim-da. Qo'ldan kelgancha. Ko'nglim bo'sh. Ularni qo'y. O'zingdan gaplashaylik. Nima tikyapsan? Sir futbolka tikyapman. Yo'q, e? Mana shuni kiyib. Bu mengami? Qayishga borasiz mana shuni kiyib. Oo. Bitta ko'rsam bo'ladimi? Bo'ladi. Ha. Ye, kinejon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz Husnora? Ha, rahmat. Yaxshi dam oldingizmi o'zingiz? Rahmat, yaxshi. Kecha akangizni ko'rib qoldim. Akamni? Qayerda ko'rdingiz? Klubda. Klubda? Noto'g'ri o'ylamang. Meni qutqarib qoldilar. Keyin darvozani tagiga tashab ketdilar. O'zi yaxshi ekanmi? Voy, yaxshi ham gapmi, zo'rlar. Kecha bitta bola menga tegajonlik qilayotgandi. Bitta urib uxlatvordilar. Yo'g'e. Klubga boribdimi? Ha, lekin men u yerga tez-tez boraman. Oldin akangizni ko'rmaganman. Kenaya? Ha. Akangiz o'zi qayerda ishlaydilar? Bilmayman.
Menimcha qanaqadir quruvchilik zavodida ishlayaptilar. Qaysi zavodda? Aniq qaysi zavodligini bilmayman. Raqamlari bo'lsa kerak. Rahmat aytib qo'ymoqchi edim. Uni haydaganimdan beri ko'rishganimiz ham yo'q. Raqamlari yo'q menda. Mayli. Unda sizga rahmat aytaman. Rahmat kelinoyi. Yaxshiyam sizlar borsizlar. Sizlar borsizlar men shu yerdaman. Yuring, choy damlab beraman. Voy, siz choy damlaysizmi? Ha, bilmasmidingiz? Voy, men pishiriqlayim, shirshi bilaman. Voy, yo'g'e. Yuring, siz bugun dam olasiz. Men bo'lsa ishlayman. Voy. Hozir sizga choy damlab beraman. Menga-ya? Ha, sizga choy damlab beraman. Siz bugun dam oling. Men sizga o'zim xizmat qilaman. Voy, rahmat. Kutmagandim, Husnora. Siz hozir o'zingizni ehtiyot qilishingiz kerak. Kelinoyi. Rahmat, singlim. Kiring, kiring, yuring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Ishlaringiz yaxshimi? Yaxshi. Mana buni Najot aka ham har doimgidek berib yuboruvdilar. Ishlayaptimi Najot akang? Ha, ishlayapti. Qancha aytmadimi? Yo, aytmadilar. Borib Najot akangga aytib qo'y. Berayotgan pulingizni singlingizga ishlatayotgan ekanlar deb ayt, tushundingmi? Mayli. Ruxsatmi aka? Yaxshi bor. Sog' bo'ling. Ishlaringizga omad. O'zichi. Do'st ko'pni ishi tez bitadi. Lekin senga o'xshagan do'st bo'lsa, ko'chada qolishi aniq. Shunchunchi. Bunaqa joylarga borganda sal kamroq ichish kerak. Voy. Ichsam nima qipti? Nima qipti? Tashlab ketaverasanmi? Ishim bor edi. Eshingdan o'rgildim. Ha, aytgancha. Tashqarida seni bir qiz so'rab keldi. Kim? Singlimmi? A, singlingni ko'rganman o'rasimda. Ular emas. Chiroyli kiyingan, bir go'zal qiz. Yo'q. Bor, o'rningga ishlab turaman. Bilasan-u, boshliqlar meni hurmat qilishadi. Pasito, pasito, işte tez kalito. Qara, tez işlab. Tezroq bor. Opa! Hiç kim ko'rmadim ishqilib. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tinchlikmi? Sinimga nimadir bo'ldimi? Yo'q, tinchlik hech narsa bo'lgani yo'q. Unda nimaga kelding? Men avvalgi ishi uchun yana kechagi voqea uchun uzr so'ragani keldim. Bo'ldi, kechirdim. Ketingni bu yerdan. Jahlingiz har doim burningiz ichida turadimi? Yo'q, mushtimda turadi. Meni ham urasmi? Shunaqa pastkashga o'xshayman, ayol kishiga qo'l ko'taradigan. Mana men qurilishdaman. Hammaga qarab yuribman. Ishlar zo'r ketyapti. Ha. Ha? Voy. Ha. Assalomu alaykum. A bir panoroq joylarga o'tsanglar bo'lmasmidi? Najot voy. Ha, qo'ymaysiz, qo'ymaysiz. Shu mana shu fermer xo'jaligimizda bultur ekinlarni terib oldik. Men qara. Ha. Namuncha menga yopishib olding? Bor, ket, boshqa ishingni qil. Ketmayman. Ey, bor, ishimdan qo'yapsan meni. Senga o'xshagan bekorchi emasman men. Ha, ishingiz ko'pligidan tungi klublarda yurgan ekansiz-da. Senga o'xshab dori ichib yurganim yo'q. Birinchi borishim shu oxirgisi. Unaqa joylarga hech qachon qadam bosib bormayman endi. Meni oldin ichmaganman. Meni aldab ishirishdi. Mayli. Raqamingiz nechchi? Bugun yaxshi niyat qilib uxlasang, shunga kiradi ko'rasan. Qoch!
Labiya keshdaman. A? Shoshmang. Sizning nima bo'ldi? Qani? Aka nima bo'ldi? Yiqilib tushibdi. Bolachi, bolaga nima bo'ldi? Men bilmayman, hozirgina jarrohlik xonasiga olib kirishdi. Homilador xola bilan bitta o'zi tashab ketgani uyalmadingmi? Nima qilishim kerak? Boshda turaymi? Pul topishim kerak meni. Ye. Jaraq-jaraq mendan har oyda konvert olgan pullaringchi? Nima qilding? Tushunmadim. Qanaqa pul? Yaramas. Doktor. Assalomu alaykum. Nima bo'ldi? Bemor yaxshi. Yaxshimi? Ammo bolani saqlab qola olmadik. Nimaga? Xodimlarimiz qo'llaridan kelgan hamma ish qildi, ammo Allohning irodasi. Tushunmadim. Siz men bilan yuring. To'xtang. Menchi? Ay turing, tinchlikmi? Meni bularda gapim bor edi. Bekitmay, nima bo'ldi, tinchlikmi? Gapiravering. Bola o'qiga o'ralib qolgan. Xodimlarimiz bolani zo'rg'a olishdi, ammo... Yo'q. Yolg'on deng. Ammo bemor... Yolg'on deng. Ammo bemor boshqa farzand ko'ra olmaydi. Nima? Bo'lishi mumkin emas. Doktor, yolg'on gapiryapsa, doktor menga qarang. Men hamma narsa qilib beraman singlim uchun. Iltimos sizdan. U bir narsa qilib bering, qo'lingizdan hamma narsa keladi-ku. Iltimos, doktor. Iltimos. Afsuski, gaplarim rost. Uzr. Doktor, yoshligidan onasi o'sgan. Ota mehriga zor. Iltimos sizdan. Yordam bering. Farzandli bo'lsa singlim. Iltimos, doktor. Ish qildik. Ammo afsus. Agar singlimga nimadir bo'lsa, o'ldiraman. Soq qo'ymayman, seni ham. Hech qasingni soq qo'ymayman. Aka, endi nima bo'ladi? Bilmayman. Bilmayman. Bolamdan ayrildim. Qo'rqdingiz singlim. Nega o'zingizni ehtiyot qilmadingiz? Doktorlar hammasini aytishdi. Yaxshi xabar eshitmadim singlim. Bilmadim aka. Nimaga bunaqa bo'lganini o'zim ham bilmayman. O'zingiz yaxshimisiz akajon? Rahmat singlim, yuringman. Ishga borib kelib. Singlim, sizga nimadir bo'lsa, men qanaqa qilib yashayman? Axir, otam ham, onam ham, eng yaqin insonim ham sizsiz-ku. To'g'risi, sizdan ayrilib qolaman deb juda ham qo'rqdim. Jiyaningizdan ayrildingiz. Unaqa demang singlim. Bu yaratgan irodasi. Hali juda ham ko'p jiyanli bo'laman. Tog'a bo'lib hammasini qo'limda ko'tarib o'ynatib yuraman. Eshikdan kirganimda tog'ajon deb hammasi kutib olishadi singlim. Xudo xolasi. Faqat siz siqilmang. Kiyov ham kelib qolsa kerak. Endi menga ruxsat singlim. Bir roga deb sizni ko'rib ketay degan singlim. Kecha o'tiring yana. Singlim, bormasam bo'lmaydi, qo'ying. Siz tinchligingiz menga kerak. Kuzatgan chiqmang. Xo'p. Yaxshi o'tiring. Malaka yaxshi ko'ring. Ehtiyot qiling o'zingizni. Xo'p, asal singlim. Yaxshi qoling. Aka. Men bildim. Boshqa farzand ko'rmasligimni. Bilganing yaxshi. Endi nima qilamiz?
Bilmiyman. Senga uylanib, hech narsaga erisha olmadim. Mana farzandsiz ham qoldiradigan bo'lding. Xafa bo'lmaysan. Davomchisi yo'q oilani menga kerak yo'q. To'g'ri, sevaman. Lekin buni mevasi bo'lish kerak-ku axir. Автобус ham kelmayapti. Salqin tushib qoldi-yu. Ha, kelib qolar hozir. O'rto? Ha. Boydan beri so'rayman, so'rayman, so'rayman deyman, hech so'ramayman. Tinchlikmi o'zi? Boshqacha yuribsan. Nima bo'ldi senga? Gapirmaysan ham, gaplashgin ham kelmayapti. Bilasanmi sen qanaqadir odamga kayfiyat berib turarding. Hattoki meni ham o'zgartirding, kulishga o'rgatding, yashashga o'rgatding. Bilmayman nimagadir 2 kundan beri gaplashgin kelmayapti. Hammasi yaxshi, o'rta. Joyida. Gapirsam javob bergin kelmaydi. Hammasi joyida. Tinchlikmi o'zi? Senga nimadir bo'layaptimi? Menimcha,
Seni uyinda turganim senga yoqmayapti-da, o'rta. To'rsini tur. Xolasang bugun chiqib ketaman o'rta uyingdan. Nimalar deyapsan bo'lsa, ayt. Sen jinni bo'libsanmi, o'rta? Nima deganing bu? Bo'lmasam ayt, tinchlikmi, nima bo'lyapti senga? Nemiroq o'zgarib qolding? Sababi bordir. A bunaqa siqilma, senga yarashmayapti. Bo'ldi, bo'ldi, aytaman. To'g'risini aytsam, bu xabarni senga 2 kun oldin aytishim kerak edi. Xo'p. Shunchaki yuragim betlamadi. Nima bo'ldi? Kecha sokin go'shaga borgandim. Yana ichkani borgandirsiz-da, ha? Yo, gap unda emas. Yedim, ichdim, chiroyli o'tirdim. Xo'sh. To'g'risini aytsam, menimcha yana pulni to'lamagan bo'lsang kerak, o'rta. Ay, yo'q. Unaqa emas. Kuyovini ko'rib qoldim. Yo'g'i? Ayo, hammasi yaxshi, sen qizishma. Aytmoqchi bo'lganim, do'stlarim bilan o'tirgan edim. Keyin ozgina o'tib, kuyoving kirib keldi. Kim bilan? Yonida bir qiz bilan. Adashmayapsan? Yo, yo, do'stim. Kuyoving taniyman u. Keyin kuzatdim ularni. Yeyishdi, ichishdi, mazza qilib o'ynashdi. Keyin kuyoving o'sha qiz bilan chiqib ketdi. Asabiylashib ketdim. To'g'risi, borib gapirmoqchi edim. Endi seni nima ishing bor desa, uyalib qolmay dedim. Chunki seni singling, meni singlim. Bilmadim, nimadir bo'lgan ularga. Seni ham tushunaman. G'ururli odamsan. Lekin do'stim, yaxshi ko'rgan insoningni, singlingni, do'stingni yonida menimcha g'urur rol o'ynamasa kerak. Bor oldiga, xabar ol. Balkim seni yordaming kerakdir. Seni sog'ingandir. Axir jigaring-ku, akasan-u. Nimani kutib turibsan, do'stim, bor. Bormaysanmi? Nega so'ppayib turibsan, tushunmayapman. Axir singlimiz-u, jigar bandimiz-u. Bormaysanmi? Bor, bor, bor. Qandoq bo'lsa, paytda g'urur yig'ishtiriladi. Xotinchingiz qarshilik qilmaydimi? Nimaga qarshilik qiladi? Qarshilik qilsa o'ziga qiyin. Aytdim-ku sizga. Menga tug'maydigan xotin kerak emas. Mayli, men bir o'ylab ko'raman. Baribir bu og'ir narsa. Birovni hayotini vayron qilib, baxtli bo'la olmaymiz. Axir, kechagina tanishdik-ku. Bitta gap aytayma. Kechagina tanishgan bo'lsak ham, hayolimdan chiqmayapsiz. Kechasi bilan o'ylab chiqibman. Xullas, bugun borib, uzil-kesil hal qilaman. Nima bo'lsa bo'lar? O'ylab ko'rishim kerak. Nimasini o'ylaydi, o'ylab ko'radigan narsa yo'q. Meni oldimga keling. Siz meni baxtli qilsangiz bo'ldi. Erkaklar. Hamma narsa sizlar uchun oson-da. Ayol dardini bilganlaringda edi. Bu gaplarni osonlikcha gapirmagan bo'lardinglar. Mayli. Yana boshlandimi? Meni uyga tashlab qo'ying. Qolganini ertaga gaplashamiz. Qaytasizmi? Yaxshi. Uydagilarim xavotir olishayotgandir. Tezroq boraylik. Nilufar. Ko'rding, hamma yerga bordik. Bitta ham doktor qolmadi. Hatto psixologga ham bordim. Hammasi bir xil gapiryapti. Farzand ko'ra olmaysizlar, deyapti. Ko'chada ham yurib bo'lmay qoldi og'aynlarim oldida. Uyalyapman. Xullas, men boshqasiga uylanyapman. Uchrashdim, ko'rishdim. Menga yoqdi. Menchi?
Sen ham biz bilan yashayverasan. Chunki boradigan joying yo'q. Lekin akang ko'chada yashayversin. Rozi bo'lmasam-chi? Menga seni roziliging kerak emas. Sen oldingdan o'tib qo'yay dedim. Ertadan yotog'ingda boshqa ayolni ko'rib yana siqilma deyman-da. Aleyka, sizga nima bo'lyapti o'zi? Nima qilishim kerak? Nima qilishim kerak men? Og'aynilarim farzandlarga to'y qilyapti. Meni yurishimni qara. Ozgina sabr qilsak, Allohim farzand beradi. Qancha? Yana qancha sabr qilishim kerak? Ro'zg'orimiz xuddi bo'sh qozonga o'xshaydi. Uyga kelish yuragim betlamaydi. Meni qo'rqitmay. Siz uchun nimalar qilmadim? Akamni haydadim. Ota uyimni sotdik. Men aybim bilan farzandsiz bo'lib qoldik. Endi shunga voz kechib yuborasizmi mendan? Yo'q, bo'ldi, yetadi. Kerak emas, ortiqcha gaplar kerak emas. Meni sevmaysizmi? Seni sevganim uchun uydan haydaganim yo'q. Yashashim mumkin. Akang uydan ketgan bo'lsa, u erkak kishi, yo'lini topib ketadi. Xullas, shuni aytib qo'yay degandim senga. Uyalmaysizmi bu gaplarni gapirishga? Nima? Farzand tug'ib berib, meni uyaltirib qo'ydingmi? Sen uyalishing kerak, men emas. Men ortiq bunaqa yasha olmayman. Hayvon! Aka! Jibi! Aka! Aralashma. Menga qara. Shuncha singlimni xo'rlading, indamadimi? Shuncha qilding, indamadimi? Odammisan seni? Ha, menga qara, odammisan? Ey, iflos! Ertaga gapir bo'ldingmi? Sening o'g'inda. Ko'zimda yo'qol. Ketadi. Yo'qol. O'zingga buyursin uy. Aka, bekor qildingiz. Bulardan hamma narsa kutsa bo'ladi-yu. Kechirasizni. U maraz o'ldiraman. O'ldiraman hozir maraz. Aka, bo'ldi, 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 kechun. Ularga gapirishim umuman foydasi yo'q. Akajon, ketdik bu uydan iltimos sizdan. Tashqariga chiqib turing, men kiyimlarimni yig'ib olaman. Hozir. Nega unaqa deyapsan? Kecha boshqacha gapiruvding, bugun boshqacha. Men gaplashdim, bo'ldi, bizni hayotimizga aralashmaydi u. Yo'q u endi. Uzr aleyka. Otamga qarshi bora olmayman. Siz yaxshi odamdirsiz, lekin shubhalanyapman. Xotirjammasiz? Xotirjamman. Men xotirjamman. Tushunyapsanmi, xotirjamman. Ahmoqlik qilmagin. Kerak bo'lsa dading bilan borib gaplashaman. Kerak yo'q aleyka. Men o'ylab ko'rdim. Siz baxtimmasiz, taqdirimammasiz. Inson taqdirini o'z qo'li bilan yaratadi. Yaratgan egam qilgan harakatingga qarab seni taqdiringni belgilaydi, tushundingmi? Uzr. Ketishim kerak. Ketmaysan. Ketaman. Xotinim yo'q bo'lsa ham ketasanmi? Tush mashinadan. Yo'qol. Yo'qol ko'zimdan. Sen ayollarni hammangni loying bir joyda olingan. Pulim bor, senga o'xshaganlarni mingtasini olaman. Sen bo'lmasang boshqasi. Tush mashinadan. Tush. Haydamasiz ham ketaman. Lekin bir kun kelib, hali meni tushunasiz. Oila bu muqaddas narsa. Siz aytayotgan o'sha pullarga baxtni sotib olib bo'lmaydi. Tush mashinadan. Yaxshi qoling. Mana shinamgina uy bizning uyimiz bo'ladi. Bemalol tortinmasdan o'zingizni uyingizda his qilasiz. Madina singlim, Nilfar opangizni shundoq xonasiga olib kirib qo'ysangiz, biz gaplashib olamiz. Xijolat bo'lmasdan biz bir oilamiz. Rahmat. Xo'sh do'stim, nimaga yana siqilyapsan?
o'zi bitta o'zim yashab yuruvdim. Yana senga og'ir yuk bo'lib, singlimni ham boshlab keldim, o'rta. Qo'ysang-chi do'stim, bu gaplarni qo'y. Nima deganing? Hali hammasi yaxshi bo'lib, o'z iziga tushib ketadi. Tushunyapsanmi? Uyimiz katta. Mana o'zing ko'rib turibsan. A bu kiyoving keladi. Yolvoradi. Yalinib keladi hali. Tushunyapsanmi? Hammasi yaxshi bo'ladi. Iloyim insof bersin, o'rta. Uni buni qo'y. Meni ham ishlarim uncha o'xshamayapti. Boshliqlar ishimdan qoniqmayaptimi? Nechiling? Bilmadim. Qing'ir qishib ish qilmagan bo'lsam, bular nima xohlaydi o'zi? O'zimni ishimni qilib yurgan bo'lsam. A bundan tashqari o'zing ham yaxshi bilasan, boshliqlar bilan qanaqa qilayman? Halol ishlagan bo'lsam, birovni ko'nglini og'ritmagan bo'lsam. Axir o'zing bilasan-u. Eh, do'stim, yur bir ko'chani aylanib kelaylik-chi. Mayli. Voy. Sizga bilmadim. Ko'nglim aynib ketdi. Boshim aylanyapti. Doktor chaqiraymi bo'lmasa? Dorab keberayman. Yo'q, shart emas. Akamga qo'ng'iroq qilayman. Ha, qo'ng'iroq qiling ularga. Hozir qo'ng'iroq qilaman bo'lmasa. Judayam xursand bo'ldim. Ana endi o'zingizni ehtiyot qilasiz, xo'pmi? Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tabriklaymiz. Jiyanli bo'lyapsiz. Yo'q. Xudo xolasa. Qarang-qarang. Xursand bo'ldim. Hayajonda bo'lsalar kerak menimcha. Aka. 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 Juda. Juda ham xursandman. Kiyovim ham xursand bo'ladi. Hozir uyingizga boramiz. Xo'p. Men o'zim kiyovimdan kechirim so'rayman. Shart emas, kiyovingizdan kechirim so'rayman. Xo'p deng. Iltimos. Rahmat sizga, doktor. Mayli, sog' bo'ling. Rahmat kattakon. Endi o'zingizni ehtiyot qiling, xo'p? Xo'p, mayli, xo'p. Rahmat. Ketdik. Rahmat. Yaxshi boringlar, sog' bo'linglar. Rasmiy ishni juda ham xursandman. Kim yo shekilli? Yo'q, ular uyda bo'lishlari kerak edi. Bu yangilikni eshitsalar rosa xursand bo'ladilar. Kiyov bola ham yo'q menimcha. Tinchlikmi? Tinchlik emas. Meni odam o'ldirib qo'ydim. Nima bo'ldi? Tez kelayotgandim. Ichgan edim. Ro'paramdan chiqib qoldi. Bilmayman. Bilmayman nima bo'lishini. Orqamdan quvib kelishayotganida. Hozir kelishadi. Iltimos meni. Bilaman. Kechiringlar. Aleyka, nima qilib qo'ydingiz? Iltimos. Meni kechiringlar. Hozir kelib meni olib ketishdi. Najot aka. O'zingiz bosh qosh bo'ling aka. Akajon, oilam buzilib ketyapti. Akajon, yordam bering. Bir narsa qilaylik, iltimos akajon. Biror nima o'ylab topaylik. Qochamiz aka. Qochaylik aka, iltimos. Yo'q, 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 qochmaymiz, qochmaymiz. Qochaylik. Qochamiz. Aka, qochaylik. Yo'q, yo'q, singlim. Kelishdi. Aka, aka, eshikni ochmaylik, iltimos.
Açmayımız. Yok. Açamız. Yok, yok, yok. Eşiğini açmayımız Akecan. Eşiğini açmayımız. Yok. Söyleme eşliğim benim. İltimas eşiğini açın. Yok. Habdin eşiğini açın. Aç eşiğini. Bu yerden açıp git almayısın. Kevala. Böyle. Sıkılma. Ben vazifeyi kolga alayım. Hadi çıkın. Savallarına anık cevap veririz. Hemesini boynunuzu alırız. Bir ağabey gel böyle. Peşine de ne olursa şunu görürüz. Git. Yürüyün yürüyün. Biz militsiyadamız. Umarov Alibeyni uyu mu? Ha. Çakırın. Yaxşı mısınız? Assalamu aleyküm. Taşkarıdaki 303 rakamlı Captiva avtomaşinası kimge tegişli? Meniki. Navoiy ko'chasida bir adamını urup qochib ketgansiz. Rulda men edim. Nega qochdingiz? Qo'rqib ketdim. Siz urib yuborgan Shukurov va Vasila voqea joyida halok bo'ldi. Barchasiga tergovda oydinlik kiritiladi. Xullas, biz bilan ketishingizga to'g'ri keladi. Aka, olib chiqinglar uni. İltimos, singlim bilan xayrlashib oling. Tez bo'ling. Aka! Aka ketmang. Singlim, iltimos, singlimni yaxshilab qarang. Nima qilib qo'ydingiz? Sizga siqilish mumkin emas, singlim. Yig'lamang, iltimos. Aka, men o'zim bo'lardim. Nega unaqa qildingiz? Yo'q. Hamma joyda. Singlim. Kiyo bola. Sizga nima gap? Iltimos, singlim ehtiyot qiling. Aka, iltimos. Singlim. Iltimos. Orqamdan chiqmanglar. Aka. Bo'ldi, yig'lamang. Najot aka, nega unaqa qildingiz aka? Hammasini men bo'ynimga olaman. Ularga hech narsa demang. Xo'p. Singlim baxtli bo'lsin. Yana birga. Yaqin ota bo'lasiz. Hop, mayli. Bu dunyoda qayerga ketyapsizlar, men tushunmadim. Qo'yib yuboringlar, nima bo'ldi sizga? Qo'yib yuboring, nima ishlab turibsiz? Nima bo'ldi sizga? Singlim. Yaxshi. Yomon gapirgan bo'lsa kechir. Jon singlim. Ko'zlarimdan charog'im. Yig'lamang, yig'lamang. Yetar singlim. Ketar singlam, kayvular.
chidayman siz yig'lamang men uchun men uchun men uchun siz nomusim orimsiz ona mehribonimsiz bu ko'zlarni yoshlatmang onamdan yodgorimsiz